Millar dasturiga Toshkent shahrining Mirobod tumanidagi tez tibbiy yordam bo'limidan ta'mirtalab yo'llar muammosi bo'yicha murojaat kelib tushgan edi. Biz holatni o'rgangan vaqtimiz bu yerda ishlovchi xodimlar shag'al yo'llar zamonaviy tez tibbiy yordam mashinalarini shikastlayotgan haqida aytishgan edi. Voqea joyiga yetib kelgan mutasaddilar darhol holatni nazoratga oldi va muammo juda ham qisqa vaqt ichida bartaraf etildi. Ko'rib turganingizdek, shag'al yo'llar tekislandi. Endi bu yerda mashinalar erkin harakatlanmoqda. Eng asosiysi aholiga sifatli tez tibbiy yordam ko'rsatish xizmati yanada yaxshilandi. Podstansiyamizda yo'llari sharoiti juda yomon edi. Yo'llar shag'al edi. Mashinalarimiz kira olmay qiynalardi. Kelgan ambulatoriy kasallarimiz qiynalardi. O'sha masalada biz millar dasturiga murojaat qilgandik. Mana Allohga shukr hamma joylarimiz mana o'zlaring ko'rib turgandek asfalt, sharoitlar bor, yo'llarimiz tekis. Avvalambor prezidentimizga katta rahmat aytmoqchiman. Tilagimiz yurtboshimiz omon bo'lsin, dunyo turguncha tursin. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz porloq bo'lsin. Xalqni xizmatidamiz, biz yaxshi xizmat qilamiz deb va'da beramiz. Shu o'rinda biz millar dasturining xodimlariga katta rahmatnoma etmoqchimiz. Alohida ta'kidlab o'tish kerak, 2022 yilda yurtimizda sog'liqni saqlash sohasini yanada rivojlantirish bo'yicha keng ko'lamli islohotlar amalga oshirildi. Bu haqda batafsilroq ma'lumot olish uchun mutasaddilarga yuzlanamiz. 2022 yil qanday voqealar bilan bizni esimizda qoldi? Birinchi navbatda O'zbekistonda birinchi marta Prezidentimiz tibbiyot xodimlarining ochiq muloqotga chiqdilar. Bu muloqotda bir necha eng muhim masalalar ko'tarildi. Yana bitta muhim yo'nalish bu 103 xizmati. 103 xizmati bugungi kunda 2600 dan ziyod avtomobillar bilan ta'minlangan bo'lib, har bir avtoulov GPS tizimi bilan jihozlandi. Avvallari tez tibbiy yordam hududlarda 3ta rahbarga bo'ysinsa, 2022 yilda bu yagona vertikal tizim, ya'ni respublikada call markaz orqali respublikamizning istalgan hududida eng chekka qishloqlarda o'sha 103 xizmatini chaqiriqlarini to'g'ri, aniq va sifatli xizmat ko'rsatishini nazorat qiluvchi tizim yaratildi. Millar dasturi fuqarolardan yo'llangan murojaatlarni o'rganishda va ularga yechim izlashda davom etadi.